Zo'r. Bitta oq mumiyali yuribdi mana tomonda. Urdim buni. Zo'r, ketdi. Sekin basanlab kuraveramiz. Da. Bosish kerak ama. Apteka bering. Yana bor. Odamlar ko'p. Nok bo'laman katta ehtimol bilan. Mayli. Ko'tarasizlar. Bitta qolgan mana oldimizdagi ikki. Bosinglar, urib olinglar chap tomonda. Yana bor ekan. Ichkarida otlatdim. Aptechka bor ekan, uni olaman orqaga. Orqadagi killni olinglar, bizniki. Olinglar killni. Kirish kerak, kirib o'ynash kerak, full kill qilish kerak. Tashqari chiqdi bittasi ular. Minus. Ton tomondan bitta odam eshityapman. Ichkarida odam yuribdi, ikkinchi etajda yuribdi. Sazib chiqing. Minus. Men pastda bot ko'rdim, o'shani o'ldirib kelaman. Ha, ko'rimda ekan. Voy, onangni nimaga qochibdi mana bu. Ya men bitta bot ko'rdim, 1 soatdan bir topolmay ko'rdim hali. Yana yuribdi mana shu yerda. Qayishga beraman. Tamam, katta ehtimol bu. Botdan otib bo'lmas ekan. 3. 3 madi? Yetgan chiqadimi? Qani edi u bot? Bitta botni orqasidan ketdim, borku butun umrimni yo'qotdim, ketdim. Minus. Ketdim, borku butun umrimni yo'qotdim, ketdim. Ha, ikkita odam qoldi, ikkita. Oldi. Bitta qoldi. Okey. Butun qarang endi. Katta ehtimol mana bu tomonda bo'lishi kerak u. O'rtani ochsak bo'ladi, davay jigarlar. Menda shak. Da. Последний odam mashinada kelgan qoldi. Bu mana bu tomonlarda bo'lishi kerak. Hozir spargida uchib boraman. Hozir spargida uchib boraman. Manda. Manda. Qayoq sota olishni? Minusga. Elit. Elit, mayli. Yonini kamaytirib berdi. Mana mehnatim edi. Yaxshi o'yin bo'ldi. Jamoaviy o'yin qilyapmiz. Hop, o'rtani ochamiz, ketdik, full odam qidiramiz. Nechta kilimiz bor? Menimcha 20 tadan ko'p, ha? Yo'q, endi chekamiz. Yo'q, bor, menda 4 ta. Senda nechta? 2 ta. Kishi bor. Hali ham 2 tami keling? Siz bot otdingiz-ku. Okey, men bot otolmadim o'sha botni. Ketib yubordi bu bot. Baggida kelganda adashmasam bu bola. Mana mashinada keldi lekin. Bo'lishi mumkin. Okey, ketdim men baggisini olaman. Boshda keldi. Eshitdim, orqasidan qo'llanma. Ikki ot. Ovoz keldi. Ikkita mashina keldi. Minus mana no'qib chiqib, no'qib qo'ydi, mana o'ltirib chiqib ketdi. Mana zinat turibdi. Javron. Bizga sakrab tushdi. O'ltiraga yordam kerak, bolalar. O'ltira yondi. Voy! O'ltira yondi. David qilgan ko'p o'tib ketdi. David qotdi. Yot olgan mashina orqasiga. Gap yo'q. O'rtadan ko'tara olasan bizni. Maraz. O'rtadan ko'taringlar. Zo'r. O'rtadan ko'tar bizni. Fayoz qatga ketgan Fayoz. Bermaydi. Birovlar mening nima ishim bor? Mana o'tirib chiqib ketdi. Mana zinat turibdi. Javron. O'zim xursand bo'lsam bo'ldi-da. O'rtadan jigarim, давай. O'rta qayerda o'rta? O'rtada, boya ochdik-ku oynali joy. Odamlar o'rta. Ha, unaqa desam o'rtadan chaqirish shart emas. Yerga tushish kerak-da. Keyin лут imizga borishimiz kerak. Tush, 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 yerga tushgan edik, chaqira olasan hozir, to'xtab tur. Chaqir. Chaqiraveraymi? Да. Bo'ldi, всё. Ketdi. O'tga bo'lsa urib ketasiz. Bilmayman. Odam bor boyagi. Да, odam bor ekan. Bora olmaslik. O'ldim. Ey, qanaqa, voy boya kelgan sabotaj. Забор dan oshib o'tib ketyapman-da, nok qilib qo'yapti. Ko'tara ola olamiz a? Sen mashinang bor o'sha yerda. Лут imni qayb o'tiribdi, suba. Suba, лут imni qayb o'tiribdi. Лут imni qoldi, suba. Boramiz, boramiz. Mana hozir, men olib ketib qolmay. To'xta, to'xta, to'xta. Mana shoshilma suba, men tepaga keldim. AVMni urishga harakat qilaman. Mana dovdirab bir nimalar qilyapti. Suba mana oldimda prям. Uchib ketdi, uchib ketdi. Birgidagi odamni suba granatada Bildim, nima shu ochish edi, o'shaning uchun o'ldirmagan. Tamom. Uy, burish, burish. Anonsda qo'yiladi, hamma yoqda qo'yiladi akalar. Eng yaxshi otishmalarga TikTok reaksiyaga mana shuni qo'yish kerak edi o'zi. Bor-ku, shupurgida ketayotgan odamni urdim men. O'zimga o'xshashi yo'q, jigarlar. Kimdan necha yil bo'ldi? Normal. Manda 5 ta. Res qilinglar, man res Tezroq odam qidirishimiz kerak. Biz gap aytib o'tiribmiz, odam qidirmayapmiz. Odam to'g'rida. Suba. Ko'rdim. Bot bu. O'ldirib kelini olish Mashinada kerak. ketira oling. Yo, o'ldirur, o'ldirur. Bir David qol. Chapda, chapda, chapda. Chapda qolib Mana menga moti keldi. Mana. Kelin ol, kelin ol. David qo'rmasa bo'ldi. Ne qilaylik? Anaqa bor ekan общак da. Okey. Bizda alohida qaytib yozib borlar. Bittasida. Okey, sizlar o'ldiringlar ularni, biz bularni o'ldiramiz. Kelin qani mana. Bittasini oldim, kelingni.